Holat bir yildan oshdida, tok urganday bo'lgan. Mana shu hozir 100 metr yursam, уже g'ijirlaydida, oyoqlar bo'lib qisadi, yurgim kelmay o'tirib, qiziq bir ishlayman, og'rib ketaman to'g'ri. Qizigandan keyin qo'yaveradida, oqshom uyqu yo'q, og'rib. Uxlaganda ham uyqu. Og'riydi-da, shu yoqda bir og'riq bor, sanchib turadi. Hozir shu do'ng'azda mana shu yerda g'ijirlab bo'lib turadi. Ikki marta xususiy больница da yotdim. Keyin Baxmalda bir qon olarkan deb, uni ham oldirdim. Ey, kim nima desa, qilib shifosin bersin deb borib kelaveramiz boshqa. Bo'lmasa futbol. Jizzax qayerdansiz? G'allarov Sadroqqa. G'allar maydon ekan. Meniki jilli bo'ldi. Chilli bo'ldimda. Shunday. Yaxshi. Ochildimi boyagidan ancha? Ochildi, oyoq tok urishib ochildi. To'g'risi ochildi. Yana bir kun, 2 kun nasib bo'lsa, yo'lma yo'l ochilib ketadi. Faqat sizdan talab qilinadi.